Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aytganday, Dilxayoni ko'rmadingmi? Ha, mayli, shunchaki so'radim. O'sha paytda uydan tezroq chiqishni o'yladimmi? Miyamga jo'yali fikr kelmasdan ostona xatladim. Ijara uydan uzoqlashganim sayin kallam ishlay boshladi. Nega Oltiboy akaga yalinib yolvormadim? U kimlarningdir josusi bo'lishga majbur ekan. Mahmud akaning zili kimning buyrug'iga ko'ra to'xtatilgan? Otam hozir qaysi tomonda tentirayapti? Taxminan bo'lsa-da bilish kerak edi. Balki hamma ma'lumotni shaxsan o'zi yetkazgandir. Eng ajablanarlisi, nega u Dilxayoni ko'rmadingmi deb so'radi. Yo'lga otlanganimizda qizim men bilan ketayotganida telefonda ruxsat so'radi-ku. Qizim sen bilan ketmaganmidi deb ajablanishi to'g'riroq emasmidi? Bu yurishimiz samara bermasligiga ko'zi yetgan Mahmud aka katta yo'l bo'yidagi Melisaxonaga qaytishga qaror qildi. Sen ham yur, tentirashdan foyda yo'q. Nima bo'lsa peshonamizdan ko'ramiz, dedi u. Yo'q, Mahmud aka, bosh chayqadim. Sumkamni tekshirib ko'rishsa, meni ham otamga sherik qilishadi. Kartoshkaning puli desam ishonadi deysizmi? Yaxshi, men bir ishonchli kvartira topay. Sumkamni yashirib otamni axtaraman. Undan uyog'iga bilmadim. Vaziyat nimani taqozo etsa shuni qilaman. Unda bir nimani bahona qilib, mendan ham xabar olib tur. Kartoshka egasi ushlanguncha qamaymiz deysa, egasi yo'q itga o'xshab qolmay. Albatta xabar olaman, Mahmud aka. Bugun kechqurun uchrashamiz. Oxaga nurab tushgan, ola chaloq do'kon yonida xayrlashdik. Qor uchqunladi. Yoz bo'yi charchagan odamlar oshxonalarga qamalib olib, tinimsiz aroq ko'tarishar, somsaxo'rlik qilishardi. To'g'risi, oshxonaga kirishga yuragim bezib qolgandi. Avvalo o'zimga qalinroq kiyim sotib olish uchun Iroqli bozoriga qaytdim. Kiyimlar nihoyatda arzon edi. Xitoy, Qozog'iston, Qirg'izistondan salkam suv tekinga kontrabanda orqali kelgan mollardan Iroqli tijoratchilari mumaygina daromad qilishardi. Qora kurtka sotib oldim. Sotuvchi oq ko'ngil, anchayin sodda kishi ekan. Darrov sirini ochib qo'ydi. Nima deyapsan, uka? Bu mol asl, toza, lekin arzon. Xitoydan 1.5 dollarga olib kelganman. U men sanab bergan 40 ming so'mni qo'lida o'ynatib, ortimdan qarab qoldi. Kamiga qora ko'zoynak ham olmoqchi edim. O'pkamni bosdim. Bugun erta meni, oilamizni nima kutib turibdi bilmayman. Pulni tejash shu vaqtgacha menga zarar keltirmagan edi. Ijara uyni ham bozordagilar orqali topish oson. Eski tanishlarga duch kelib qolmaslik tashvishida pista, nos sotiladigan rastaga o'tdim. Xotin xalajlar tilimga yaxshi tushunishmadi. Turkmancha bilasanmi? Deb so'rashdi o'z tillarida. Yo'q, lekin tushunaman. Qozoqcha, qoraqalpoqcha tushunaman. Senyor mistrlar kelsa biz ham tushunamiz, deyishdi nos furushlar. Faqat ularning nos olmagani chatoqda. Menga kvartira kerak. Bir haftaga. Sheriklarim kechasi kelishadi. Nima deydi? Peshonasini tirishtirdi bittasi. Kvartira kerak emish. Baribir bozor ko'rganmanda. Hayal o'tmay bir nafaqaxo'r, so'qqabosh kampirnikidan 2 kishilik joy topdim. Ko'nglimdagidek kvartira edi. Semiz xotinning ko'chasidan katta yo'lga chiquvchilarni derazadan kuzatish imkoni bor. Yana bir qulayligi telefon o'rnatilgan. Quyosh nur sochmay birdan botdi. Sumkamni karavot tagiga berkitib ko'chaga chiqdim. Taksi ushlab to'g'ri Melisaxonaga haydattim. Mahmud aka darvoza oldida didirab turgan ekan. Meni ko'rib quvonib ketdi. Otam keldimi? Deb so'radim. So'radim, u beixtiyor o'pkam to'lib ketdi. Mahmud aka atrofga alang-jalang boqib bir chetga boshladi. Otangdan darak yo'q, Zafar. Ular menga ham qamalasan deb dag'dag'a qilishyapti-yu. Lekin tashqarida kutishimga qarshi emas. Bu nima degani? Menimcha jiddiy masalaga o'xshamayapti. Keyin bittasi uchini chiqardi. Aytdiki, kartoshkani tashlab ketaverishim mumkin ekan. Bort miltiq o'qidan teshilmaganligini isbotlagunimcha enamning usti og'zimdan keldi. Ayt, endi nima qilay? Ketaversammikin? Ketaverasiz,
Qanaqasiga? Bittasi shunday dedi deyapman-ku. Kartoshkani tushirib, mashinani olib ketishim kerak. Mahmud aka qahramonlik ko'rsatishni istamayotgan askar misoli ikkilanardi. Vaqt borida zil kabinasiga o'tirib jo'nab qolsa, ertaga otamning ko'ziga qarashi bor. Qolsa, bu ishkaldan qaytib o'nglanmaydigan holda jabrlanishi mumkin. Kartoshka nima bo'ladi? Dedim zaif tovushda. Bilmadim, bir chetda tursa kerak. Otam qayerdan sotib olgandi? Rayon bozoridan. Agar Nurim epchillik qilmasa ancha pulga kuyadi. To'g'ri tushun Zafar, hozir qo'limdan hech narsa kelmaydi. Hamma gap otangda. Qayerlarda yurgan ekan ha? Hech bunday asabiylashmagandim. Uyimiz kuyganga o'xshaydi, dedim-u, ko'zlarim g'ilt-g'ilt yoshga to'ldi. Biroq Mahmud aka ko'z yoshlarimni ko'rishga ulgurmadi. Soqchi tuyuniga ochilib uni chaqirishdi. Ochlik va sovuqdan sillam qurib bir soat kutdim. Nihoyat zil ovoz eshitildi. Kulrang darvoza surilib mashina chiqib keldi. Yuksiz ekanligi bir qarashda ma'lum edi. Agar kartoshka shu ko'y yo'q bo'lib ketsa, kamida 5 million so'mdan ayrilardik. Kechagina 1 million so'm bilan jamiki muammosini hal qilmoqchi bo'lgan oila uchun bu butun boshli mamlakatning yakson etilishi bilan barobar edi. Mahmud aka allaqanaqa ishora qilib o'tib ketdi. Ancha olislagach, qizil chiroqlari yondi. Yonimga halloslab yetib kelarkan kimnidir so'kdi. Insof ham kerakda. Axir bu qaroqchilik-ku, dedi. Keyin meni yupatish uchun qo'shib qo'ydi. Otang kelsa balki hammasini hal qilar. Uyga ketyapsizmi? Ha, otang ham qiziq. Shu vaqtgacha xabar olmadi. Nafaqaxo'r kampirning uy telefoni yozilgan qog'ozni uzatdim. Yetib borganingizdan keyin telefon qiling. Shart ortimga burildim-u, chaqirsa ham qaramay ketaverdim. Ijara uyimga kelganimda befayz, o'lik rutubatli xona kutib turardi. Karavotga tashlab dong qotib uxlab qoldim. Seshanba quyoshi bulutlar orasidan jilmaygan kunni umrbod yodimdan chiqarmayman. Apil-tapil yuvinib ko'chaga otlandim. Kechagi sandroqlagan joylarimga bir-bir borib kvartiramga qaytdim. Kechki 5da Omad kalitining 128-chi tiraji o'ynalishi kerak edi. Televizoringiz bormi? Kampirning xonasiga mo'raladim. Nima ko'rmoqsan? Yo'l bo'shatdi u. Bugun lotereya o'ynaladi. Obbo, erinmagan o'g'lani, shularning hiylalariga uchib, nasibangni bir bo'lak qog'ozga sarfladingmi? Ikkita olganga o'xshaysan. 2000 ta chiqsa kerak, dedim bamayli xotir. Bir sumka bor, bir sumka. Voy bo'y, tanglayini taqillatdi kampir. Ilohim yut, agar yutsang, senga bir manzilni aytaman. 1 millioning 10 million bo'ladi. Kampirning gapidan hech vaqo yutolmaysan bola paqir degan mazmunning hidi kelib turardi. Bu tuyg'uni avval ham his etganda edim. Ehtimol, qishlog'imdan narini ko'rmay, ro'zg'orga qarashib yurganimda, ota, unday qilaylik, bunday qilaylik, deb beg'ubor ko'nglimga yuqtirib qo'ygandirman. Hayotimni ishonchsizlik rasvo qilib kelgan. Ha, ishonchsizlik. Shu kunlargacha ishonchsizlik botqog'idan chiqolmay keldim. To otam bozorga olib kelguncha, to meni cho'l o'rtasidagi shaharchaga yolg'iz tashlab ketguncha. Qiziq, odamlar ishonchsizlik qilgan sayin bitta narsaga, mo'jiza tufayli ahvol o'zgarib qolishiga ishona boshlaydilar. Biz ham shunday edik. Onam kasal yotganda qayerdandir katta miqdorda pul tushib, muammolar yechim topib ketishiga ishonardik. Biror marta, endi tamom, enamdan ayrildik, demaganmiz. Ishonch bor ekan, shundan boshqacharoq yo'lda foydalansak, hayotimizni silliq yo'lga tushirib olsak bo'lmasmidi? Kim biladi, hozir lotereyaga ishonib o'tirganim ham, hamon o'zgarmagan, o'sha kasning xom xayollaridir. 300 million so'mli jackpot, bu aytishga oson. Televizor qarshisiga cho'kkan zahotim kampir yana bitdilladi. Ilgarilari zayomdek ichlari bo'lardi bolam. Sho'rolar rosa o'ynatgan. Sportlato bor. O'chirib o'ynadadiganlar chiqqan. Senga aytsam bularning bari qimor. Kallang bilan, yuraging bilan yutmaysan.
omadingga ishonasan. Omadga tayangan tadbirning hammasi qimorda aylanay. Cholim o'lguday qimorboz bo'lgan. Nuqul oshiq tashlardi. Qo'yning suyagidan tortib, paxtaning pitig'igacha qimorga ishlatilishi odamni ko'p esankiratadi. Hozirgi pulimni 10 barobar oshirish haqida gapirdingiz. Qimorxonaga borishimni cho'tlagan ekansiz-da. Dedim televizordan ko'z uzmay. 1 million yutsang, men siz ham 10 million qilib qolasan. Aytdim, qo'ydim-da, dedi kampir. Yoshi bir joyga borib qolgan kampir qaroqchilikdan boshqa nimani ham maslahat berardi. Kulgili, dedim-da, ekranga kirib ketguday tikilib qoldim. Millionerga aylanishimga bir necha daqiqa qolgan. Ammo na hayajon, na tajanglik bezovta qilardi. Uchishimga ishonyapsanmi o'zi? Deb so'radim o'zimdan. Albatta ishonaman. Axir oz emas, ko'p emas, naq bir sumka chipta bilan ishtirok etyapman. Bashorat u kashfiyotlar kor qilmasa, imkoniyatlar ko'pligidan yutib chiqarman. Men aniq yutamanov. Qiziqishimni ko'rib kampir ham mukkasiga o'tirib oldi. Tamshanib qo'yar, allanimalar deb ming'irlar. Negadir u xirillab nafas olayotganga o'xshardi. O'yin boshlanishiga bir necha daqiqa qolganida telefon ustma-ust jiringlay boshladi. Ha, shu payt kim ekana? Yozg'irdi kampir. Go'shakni o'zim oldim. Salom, dedi bir qiz. Ovozi juda past va g'aribligi bois taniyolmadim. Uy egasi kerakmi? So'radim xuddi hamdardlik bildirayotganday. Yo'q, Zafar aka, bu men. Kimsiz? Dilhayosizmi? Meni kechiring, iltimos. Yo tavba, telefonimni, kvartiramni qanday aniqladingiz? Keyin tushuntirib beraman. Iltimos, hozir u yerdan chiqib keting. Nega chiqib ketarkanman? Bu yerni o'zim topdim. Hech kim chiqara olmaydi. Hech kim topa olmaydi demoqchimisiz? Manzilingizni dadamga aytdim. Biz shunga kelishgandik, Zafar aka. Dadamning niyati buzilgan. Sizni tushundim, Dilhayo. Qochib qolishim kerak. Aks holda lotereyalardan ajralaman, shundaymi? Yolg'on bilan hech narsaga erishib bo'lmasligini kech angladim. Siz qalbi toza yigitsiz. Kecha sizni aldab-suldab, biron shaharchada ushlab turishim kerak edi. Dadamning o'rtog'i haqidagi yolg'onimni eslang. Bunday yashashni menga dadam o'rgatdilar. Endi keting, Zafar aka. Ketish ketmaslikni o'ylab ko'raman. Lekin hozir bir savolimga javob bering. Rost javob bera olasizmi o'zi? Mayli, so'rang. Hiqqilladi qiz. Siz bilan boboshning o'rtasida nima bor? Hech narsa. U qo'lingizni ham ushlamaganmi? Yo'q. Lekin ikkovingizni bitta xonada ko'rganmi? Qaysi qizning qo'lidan hech kim ushlamagan? Majburan ushlab olsa ham, qo'lidan yigitlar ushlagan ekan deb yuz o'girib ketish kerakmi? Siz qaysi ma'noda so'raganingizni bildim. Javobim ham o'sha ma'noga tegishli bo'ladi. Meni seving, menga uylaning demayman, Zafar aka. Xohlasangiz hozir go'shakni joyiga qo'yib, meni bir umrga unuting. U bilan o'rtamizda na sevgi, na bir iliqlik bor edi. Oxirgi kunlari atrofimda ko'p o'ralashadigan, xola jonimga qo'ymaydigan bo'lib qolgandi. Iroqlida menga o'xshagan kelgindi bo'lsa-da, bozorning ham, shaharning ham zo'riga aylangandi. Shuni biling, hech bir sabab, hech bir inson uning xotini bo'lishimga majbur qila olmaydi. Agar siz kelmaganingizda ham, qachondir baribir undan qutulardim. Demak, sizni xalos etibman-da. Qanday o'ylasangiz o'ylang. Men endi baxtli qizman. Dunyoda mard, qo'rqmas, eng muhimi, ifloslikdan nari yuradigan yigit borligini ko'rdim.